video borku, ana sartaroshxonaga borgisi kelmaganlar, vaqti yo'li, keyin to'y srochniy bo'lib qoladiganlar, 1 soatda soch soqol to'g'rilash kerak bo'lganlar uchun bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Vahshiy zo'r narsa o'ylashdi ularga. Qaranglar mashinani. Ma'lumot o'rnida Mercedes Sprinter propanda yuribsa, zo'rmi? Ko'rdinglarmi? Nimalar propanda yuribdi. Xo'p, aka, zo'r ish qilsizlar, gap yo'q ekan. Qoyilman, O'zbekistonda shunaqa narsa borligidan men xursandman. Mana shunaqa proyektlar davomiy bo'lsa, lekin gap yo'q. Endi nima deydi? Ma'lumot bering bitta. Ma'lumot? Nima bu? Qanaqa kelishadi? Telefon qilishsa, lokatsiya tashiladi. Ha, o'zingiz olinadi, zakaz olinadi, lokatsiya tashiladi. Toshkent shahar bo'yicha dastavkamiz bor. Borib, soch soqollar olib, sartaroshxonada nima sharoit bo'lsa, hamma narsa mavjud. Bosh yuvishlismi, uxlatga deysizmi? Hamma narsa bor. Yo'q. Ha, любой narsa bor. Hamma sharoitlar bor. Sartaroshxonada nima bo'lsa, hammasi bor. Maska, chiska, litsa, kuyov soch, uxlatga. Sartaroshxonada nima bo'lsa, o'sha ikki barobar yaxshisi bor. Televizor, PlayStationgacha bor. Konditsioner, komfort juda kuchli. Kommentariyada oz bitta savol berdi, gapingiz bo'ldi. Konditsioner bormi deyshadi. Mana konditsioner. Konditsioner ham bor. Miktalik konditsioner. Gap yo'q. Muzday o'tiradi. 5 minutda muzlatadi. Odamlar o'chiring deb turib, buni yoqishga qo'yishmaydi. Vashi. Gap yo'q. Qisqasi, aytdim kimgaligini bildinglar. Vaqt yo'q. Davlatchixonada ko'pchilik ishlaydi. Kech payt telefon qilishadi 9:10. Nechigacha aytgan ish? 1gacha. 1gacha Odam chiqish urur-urur. Xo'p, endi narxi qizuv, nech pul narxi? Narxi hozircha skidka 200 ming so'm qo'yganmiz. 200 ming so'm skidka. Borib olib qo'yishimiz mumkin. Ha, любой Toshkent shahriga borasiz, 200 ming olasiz. Xo'p, endi eng ko'p zakaz kimdan tushyapti? Uylanayotganlardan men Kuyovdan bor, kuyovlardan bor. Eshitdilarmi, kuyovlar, bo'lajak kuyovlar uylanayotganlar zo'r variant sizlarga. Kakras nima deydi? Live story qilib video qilishadi. O'sha narsalarga ham bundan manimcha zo'r chiqsa kerak. Ko'plar. Kuyovniki nech pul? Yo, $50. $50 kuyovga. Qisqasi, pastda profillarni atmetga qilib qo'yamiz, o'tib qo'yasizlar. Kerak bo'lsa vizitga bemalol telefon qilib chaqiraverasizlar. Lekin shu yorvorishdi, gap bo'lishi mumkin emas. Okay? Zo'r. Bundan keyingi proyekt Premium class. eshitdinglarmi? Bundan keyingi proyekt ham bor. Biz hozir bu mashinani propanda to'g'rilaymiz. Shunaqa.